Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli muxlislar. Bugun ham qiziqarli uchrashuvlar guvohiga aylandik va bugungi kun boshqa futbol kunlaridan keskin farq qiladigan jihatini topgandek bo'ldim. Ya'ni juda ko'p yulduzlarni, juda ko'p sog'inilgan damlarning qaytishi deb atalsa to'g'riroq bo'lardi. Endi dastavval biz aslida sharhlashimiz kerak bo'lgan Rim derbisi haqida to'xtalib o'tsam. Rim derbisida hech kim qaytmadi, lekin 39 yoshli Reynaning, darvozabon Pepe Reynaning benefisiga aylangan bahs hozir Brentford Liverpool yoki yana qaysi uchrashuv Atalanta Inter jamoalari bilan barobarinda haftaning eng yaxshi uchrashuvi bo'lishga da'vogar bo'lib turibdi. Chunki ushbu bahsda kutilgan comeback bor edi. Ham yurtimiz ishtirokidagi o'yin bor edi so'nggi daqiqalarda va super save-lar bor edi. Jamoani ortga qayta olgani bor edi va muhimi Sarri hamda Mourinho'ning uslublari bir-biri bilan almashib qolganligini ko'rdik. Ya'ni xavfli vaziyatlar borasida Mourinho'ning jamoasi Angliya Premier Ligasida butunlay teskari ko'rinish bo'yicha yurardi. Ikkita zarba yo'llanardi va Bruno hisobida g'alaba qozongan bo'lardi. Bittasi ham darvoza ustuniga tekkan bo'larmidi bilmayman. Lekin hozir Romada Mourinho yo o'zligidan voz kechgan yoki umuman Italiya futboliga majbur bo'lyapti. Hozirgi Italiya futbolini nazar tutyapman. Va Sarri, hujumkor Sarri, to'p nazoratini o'ziga oladigan Sarri butun o'yin davomida himoyadan o'ynab, qarshi hujumlar orqali gollar uryapti. Zamon teskari bo'lib qolgan deydi. Bilmadim, hozir biz shomurodov Romaga o'tgan payti qarshi hujumlardan ko'proq yaxshi o'ynaydi, Mourinho'ning jamoasiga juda mos degandik, lekin Mourinho mana nechanchi o'yinki o'ziga xos bo'lgan uslubda ko'rmayapmiz. O'sha Chelsea'dagi, Porto'dagi Mourinho davriga qaytib qolgandik. Mourinho ham go'yoki o'sha davriga qaytayotgandik deb baholasak to'g'riroq bo'lardi. Afsuski, hamyurtimiz 2-bo'limda so'nggi daqiqalarda maydonga tushib, benefisini nishonlashi mumkin edi va uning zarbasi golga aylansa haqqoni ham bo'lardi, chunki bu uchrashuvda Roma kuchliroq ko'rindi. Roma harchandiki urinmasin, Reyna deb atalmish borgan sari haligi eskirgani sari ta'mi yaxshilanib boradigan mahsulotlar bor. Ana shunday ulg'ayayotgan darvozabon qahramonga aylandi va Rim derbisida Latsio g'alaba qozondi. Mayli, turnir jadvalidagi holat unchalik jiddiy emas. Napoli birozdan so'ng o'zining o'yinini o'tkazadi. Boyagi videoyimizda aytib o'tgan edik, Juventus Sampdoria ustidan g'alaba qozonsa kerak deb, Juventus g'alaba qozondi va unda biz nihoyat Dybalaning qaytganini ko'rdik. Mana shu Dybalani Allegri kashf etadi deb, yana kashf etadi deb taxmin qilgan edik. Afsuski, Dybala jarohat oldi. Super gol urib, keyin jarohat olib, ko'zida yosh bilan maydon tark etdi. Umid qilamiz, yaqin orada qaytadi. Lekin futbolchi agar ko'zida yosh bilan chiqib ketadigan bo'lsa, uning qaytishi qiyin bo'ladi. Bundan 322 kun muqaddam Ansu Fati deb atalmish futbolchi ham ko'zida yosh bilan maydon tark etgan edi. Yosh yigit, juda yosh yigit. O'sha paytda Messi bor edi Barselonada. Ansu Fati birinchi marotaba Messi bilan yonma-yon o'ynayotgan futbol ishchilar ichida istalgan masofadan jur'at qilib zarbalar yo'llayotgan futbolchi edi. Mana shu futbolchini ko'rib turib, haligi tom ma'noda Barselonada qirol o'zining vorisiga taxtni topshirib ketadi degan bir yaxshi o'y bor edi Barselona muxlislarida. Lekin Fati juda kam o'ynadi va Kumunni ham juda qiyin ahvolga solib qo'ydi. Chunki baribir Messiga ishonadi, Messidan tashqari yana boshqa futbolchilarga ishonadi va Fatiga ishonadi. Fati jur'ati bilan meni hayron qoldirgandi. Texnika yoki dribling bu Barselona akademiyasidan chiqayotgan futbolchilarda kamyob hodisa emas. Bor. Bundanda talantli futbolchilar, bundanda zo'r dribling qiladigan futbolchilar bordir, lekin jur'at, o'yinni bo'yiniga olish, mag'lubiyatni tan olmaslik, oxirigacha kurashish xislati hammada emas. Bu narsalar kamdan kam yigitlarda bo'ladi. Ayniqsa yosh yigitlarda bu deyarli jahon futbolida qarasak Mbappe yoki Hollandda bor, boshqa futbolchilarda topilishi kamyob hodisa. Ana shunday noyob futbolchi uzoq muddatli tarafsizdan so'ng Barselonaga qaytdi. 9 daqiqa o'ynadi va gol urdi. Undan oldin o'zi biz Luka De Jong hamda Depay
Levante darvozasini ishg'ol etganda juda ko'pchilik yozdi. Baribir Niderlandiyalik futbolchilar o'zlarining murabbiylarini qutqarishyapti. Odatda murabbiyning suyukli futbolchilari ko'proq imkoniyat bergan va vatandoshlari qutqaradi degan gaplar bor edi. Lekin Ansu Fati bu turkumga kirmaydigan futbolchi. U qaytishini nishonlash kerak edi. Zo'r paytda qaytarishdi. 81-daqiqada maydonga tushdi va 9 daqiqaning ichida ko'rsatkichlari Griezmannning 7 ta o'yinidan yaxshiroq ekan. Zarbalari, driblinglari, yana boshqa jihatlari. Antuanga salomlar bo'lsin. Demakki, Ansu Fati haligi filmlarda bo'ladi-ku, oxirgi soniyada najot tugagan joyda bokschi ag'anab yotibdi, ko'zlar qonab ketgan va hozir dunyodan ko'z yumadigandek bo'lib turgan paytda nimanidir eslaydi-yu. Yoki gladiatorda haligi farzandlarini eslaydi. Juda ko'p filmlarda bor bu narsa. Eslab turib, keyin kimdir suv sepib yuboradi, real voqelikka qaytadi va o'rnidan turib super jangini o'tkazadi. Ana o'sha jangchi filmlarda. Yoki boshqa qahramonlarda ham bor. Barcelona shu bekatga yetib kelgan edi. Messi ketdi, Messi ketgandan keyin Griezmann ketdi. Kuman haqida qancha gap-so'zlar bo'lyapti va men boyagi videoda agar ko'rib qo'yasizlar, Barcelona haqida gapirganimda uni kurashdan chiqarib yuborish noto'g'ri degandim. Uni bunaqa qaytishini kutmagandim, lekin baribir 5 ta uchrashuvda 9 ochko jamg'argan klubni chempionlik kurashidan chiqib ketdi deyish noto'g'ri o'zi. Masalan, Juventus haqida ham shunday degandi. Juventusning ahvoli bundan-da yomon edi. Juventus mana qaytyapti, turnir jadvalini yuqorisiga ko'tarilyapti va bu yerda ramziy ma'no bo'lganligi chiroyli chiqdi. Aynan Ansu Fatining 3-chi golni urishi, yirik hisobni qayd etishi va o'zidagi jur'atni ochilayotgan sherigiga to'pni uzatmasdan turib Messiga to'p uzatmagan yigit unga uzatadimi? O'zi uzoqdan zarba yo'llashi va keyin borib turib doktorini quchoqlashi, nishonlashi, mana shunday oyoqqa turg'izganingiz uchun rahmat deyishi, shukronalik his tuyg'ulari bu futbolchi rostdan ham katta darg'a bo'lishidan darak beryapti, ko'z tegmasin. Barselona muxlislarida birdan juda katta bir ishonch uyg'ondi. Ya'ni Kuman bo'layotgan edi, Depay bitta o'yinda zo'r o'ynaydi, bitta o'yinda yomon o'ynaydi. Depay ham zo'r o'yinchi o'zi aslida, lekin Barselonaning ramzi kerak edi. Barselonani yelkasida ko'taradigan yigit kerak. Depay boshqa joylardan kelgan. Barselona esa o'zining tarbiyalanuvchisi yoki yoshligida sotib olingan futbolchiga tayanadi. Biz ko'rganmizki, Kluivertni ko'rganmiz, Ronaldinho'ni ko'rganmiz, Messini ko'rganmiz, Xavi Iniestalarni ko'rgan avlodmiz. Shunday avlod yo'qotib qo'ygan edi Barselonadan, akademiyadan chiqib turib, jamoani yelkasida ko'taradigan yigitni ko'rgisi kelayotgan edi. Shuning uchun keyin haligi tirikchilik uchun bu jamoaga kelgan futbolchilarga emas, bu jamoani qadriyat deb biladigan, bu jamoani oila deb biladigan va oxirigacha bu jamoa uchun kurashadigan yigitlarga tayanmoqchi edi Kataloniya muxlislari. Ana shu yigit paydo bo'ldi. Oxirida suv sepildi. Va turnir jadvalida ancha yuqoriga ko'tarildi. Bitta uchrashuvda qolgan uchrashuv bor. Yutsa Barselona Real Madriddan 2 ochko ortda bo'ladi. Sevilla agar yutadigan bo'lsa, Sevilladan ham 2 ochko ortda bo'ladi. Sevilla agar durang natija qayd etadigan bo'lsa, Sevillaga yetib oladi. Shu tomondan Kataloniya jamoasida muammolar yo'qdek bo'lib qoldi. E'tibor beryapsizmi? Atletico, ertaga chempion bo'ladi deyotgan Atletico birdaniga 2 ta natijadan keyin boshqa tomonda turibdi va Barselona mana shu 2 gollandning ajoyib harakatlari va muhimi yelkada ko'tarish mumkin bo'lgan futbolchi paydo bo'lgandan keyin boshqa daraja hosil qildi. Tabriklayman Barselona muxlislarini va xuddi o'sha davrda 10 oy muqaddam, endi 322 kun bilan sal farq qiladi-yu, deyarli o'sha kunlarda Angliya chempionatining ajoyib bir vakili Raul Jimenez juda jiddiy jarohat olgan edi. Raul Jimenezning ham qaytishi bo'ldi. Bugun u Southampton bilan kechgan uchrashuvda Wolverhampton a'zosi fenomenal goli bilan uchrashuvning asosiy qahramoniga aylandi. Yagona gol va yagona gol super driblinglar bilan kirib ketdi va ushbu meksikalik futbolchi yaqin orada yana top klublar tomonidan so'ralsa kerak. U so'ralayotgan paytda ketib qolgan edi. Bugun o'zi qaytishlar bo'ldi shekilli, qaytishlar bo'lyapti shekilli. Ispaniya chempionatidan birdan Angliya chempionatiga sakrab o'tib ketdim-u, va jarohatlar o'xshaganligi uchun o'tdim. Aslida Ispaniyada yana to'xtalishim kerak bo'lgan bir figura bor. Bu Radamel Falkao.
Falkao Ispaniya chempionatiga uzoq tanaffusdan keyin qaytdi. Ikkita uchrashuvda zaxiradan maydonga tushib gollar urdi, uchinchisida asosiy tarkibda tushib g'alaba golni urdi. Chunki keyin oxirida uchinchi gol ham bo'ldi, kirib kelayotganda uchinchi golni ham urdi Rayo Vallecano futbolchilari. Lekin ikkinchi gol muhim edi. Rayo Vallecano hisobni ochdi, raqib jamoa vakillari hisobni tenglashtirishdi. Keyin aynan Falkao gol urdi. Asosiy tarkibda ham lider ekanligini ko'rsatdi. Bugun qaytishlar kuni. Ajoyib nomlarning qaytishini ko'ryapmiz. Biri yosh, biri yosh katta, biri o'rtacha yosh, har xil farqi yo'q. Reyna bor, yana kimdirlar bor va katta bir jamoa bor. Katta bir jamoaning nomi Arsenal deb ataladi. Arsenal. Arsenal Tottenhamni 3-1 hisobida mag'lub etdi va birinchi bo'limning o'zida yumaloq yostiq qilib tashladi deydi-yu. Ko'chaning tilida aytganimizda Mikel Arteta va Arsenal shunday qaytadiki, jar yoqasiga kelgan. O'rganib qoldik. O'tgan yili aynan Chelsea'ni mag'lub etib, yodingizda bor, Frank Lampard'ning iste'fosiga sabab bo'lib, Lampard to'g'ri keyingi o'yinlardan birida Leicester'ga uchrashuvni boy berganidan keyin haydaldi. Lekin ungacha aynan London derbisida yutqazganligi uchun muxlislar tomonidan e'tiroz sabab bo'lgan edi. Arsenal mana shunday qilib qaytadi. Hozir qiziq jarayon ko'ryapman-da. Tottenham bechora 3ta uchrashuvda 3tadan gol o'tkazdi va bular Crystal Palace, Chelsea hamda Arsenal London derbilarida mutlaq raqiblarga imkoniyatni boy berdi. Yo yaqindagina 3-chi tur tugaganda biz boshqa hikoya aytayotgan edik. 3-chi tur tugaganda eslab ko'ring turnir jadvaliga qarasangiz. 3ta g'alaba edi Tottenhamda. 1-0 va 9 ochko edi. Arsenal esa 20-chi o'rinda borayotgan va 9ta gol o'tkazgan holda 0 ochko bilan turgan. Hammasi teskari bo'lib ketdi va ular yana 9 ochkoda birlashdi. Arsenal 10-talikka kirdi, Brentfordning oldiga borib joylashdi. Brentford kichik jamoa emas, hazillashadigan jamoa emas va Tottenham undan pastda, ya'ni ramziy ma'noda keyingi jadvalning qismida. Ko'ryapsizmi? Juda qisqa muddat ichida hamma narsa o'zgarib ketishi mumkin. Agar futbolchilar ishonchini o'zlarida qaytganligini his qilishsa, Aubameyang odamga o'xshab o'ynashni boshlasa, Saka o'zligini qaytarsa, Smith Rowe yana o'sha kutilgan darajani namoyish etsa, Arsenalda o'zi hammasi joyida ekan degan fikrga kelib qolaveramiz. Va o'ylaymanki, aynan mana shu g'alaba, endi ikkita oldingi g'alabasi, bu Burnley yana boshqa jamoa bilan, bu to'g'risi Arsenal uchun, Arteta uchun haligi mana shu o'yinlarda 6 ochko olmasang, umuman ishda qolishni o'ylama degan o'yinlar edi. Lekin katta o'yin muhim edi. Katta o'yin albatta Tottenham bilan. Arsenalni qaytgani bilan Arsenal muxlislarini tabriklayman va keyingi turlarda gap o'yindada, o'yinda qaytib olish muhim. Tasodifan yutish yoki 0-1ni bir amallab saqlab qolish haqida gap ketmayapti, balki raqibni yanchib tashlash, o'zligini ko'rsatish. Boy aytganim, Roma Latsiodami, hattoki qiynalib yutgan bo'lsa ham, baribir Latsio 3ta gol urganligi, Sarri'ning safga qaytganligi, darvozabonning benefisi, keyin Falkao'ning qaytganligi, Fati'ning yirik hisobli g'alabani qayd etganligi va Barcelona ishonch bilan yana chempionlik kurashiga, intrigaga kirib borayotganligi, Wolverhampton'dagi voqea endi bitta futbolchining o'ziga oid, lekin Wolves mavsum davomida o'zi eng chiroyli o'ynayotgan klub. Yangi bosh murabbiy boshchiligida o'yinlarni kuzatib qo'ying. Endi qolgan qaytadigan jamoalarni, qolgan qaytadigan futbolchilarni kutamiz. Bizda esa o'zbek futboliga oid endi Eldor Shomurodovning bitta super zarbasi va Shahzod Ubaydullayevning qaychi ustidagi goli. Belarus chempionatini yondirayotgan yigitlarimizga omad tilaymiz va terma jamoamizda ham mana shunday davomiy o'yinlarni ko'rsatishlarini istaymiz. Shunday pallada yakunlasak to'g'riroq bo'ladi. Ko'rishguncha.